Ushbu safar O'zbekiston davlat maqomlarining da'vati asosida amalga oshdi va bugun ikkinchi kunda bizlar O'zbekiston tashqi ishlar vaziri, O'zbekiston bosh vazirining yordamchisi va O'zbekiston muftiy azam bilan uchrashuvimiz bordi va biron soat keyin O'zbekiston jamhuriy raisi Jalol Mavob Mirziyoyev janoblari bilan uchrashuvimiz bo'lib o'tadi va uchrashuvlarda faqat ikkita asli masala ustida bahs va fikr almashtirildi va u birinchisi Afg'oniston sulh va tinchlik prosesini to'g'risida va ketayotgan muzokaralar to'g'risida. O'zbekiston har doim sulh prosesini qo'llab-quvvatlab kelgan va bugun yana bir marta buni e'lon qildi. Kelajakda sulh muzokarasini Samarqandda o'tkazilishi uchun oldindan taklif peshnohod bergan edi va hozir ham unga aloqasini ko'rsatdilar. Va ikkinchi masala Afg'oniston va O'zbekiston orasidagi tijorat, tranzit va o'quvchilarni O'zbekistonga kelib o'qishi to'g'risida va sarmoya yotqizish to'g'risida ba'zi fikrlar almashtirildi va yaqinda bundan 2 kun oldin O'zbekiston kabina a'zosi Afg'onistonda tijoratni va sarmoya yotqizishni va shunday tranzitni va temir yo'lini qurilishi to'g'risida ishlarni sur'at berish uchun sarmoya yotqizish va tijorat vazorati chavkotida bir muhiyat yo yordamchilik tashkil etganlar va bu bir komissiyon shaklida markaziyatini Termizda qurib va butun tegishli vazoratxonalardan o'rda namoyanda birgalashib bu komissiyon shaklida Afg'onistonda yordamlarni, tijoratiy yordamlarni, tranzit va enerji va shunga o'xshash temir yo'lini qurilishi to'g'risida ishlarni tezlashishi uchun ular ish yuritadi va umid qilamizki, bu muvaffaqiyatni ish boshlanishi bilan tobora Afg'oniston va O'zbekiston orasidagi irtibotlar va aloqalarni kuchaytirishiga sabab bo'ladi degan umiddamiz.